22-iyul kuni Respublika tovar xomashyo birjasining markaziy ofisida tadbirkorlik subyektlarining elektron davlat xaridlari tizimidagi qiynayotgan muammolar eshitildi. Muammolardan ko'pchiligi masalan raqobat to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasining qonuni talablari buzilishi bilan bog'liq bo'lib, bu to'g'risidagi tadbirkorlarning muammolari hamda qiynayotgan savollar hamda o'zlarining faoliyatidan kelib chiqib bergan takliflari eshitildi va inobatga olindi. Kelgusida ushbu muammolarni bartaraf qilish bo'yicha chora-tadbirlar ishlab chiqilishi belgilab qo'yildi. Uchrashuvda elektron davlat xaridlari tizimini takomillashtirish, birja mijozlariga sifatli xizmat ko'rsatish, interaktiv xizmatlari sonini ko'paytirish masalalari ham ko'rib chiqildi. Bu borada qatnashuvchilar takliflari ham tinglandi. Shuningdek, tadbirkorlar, korporativ mijozlar, birja va monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi rahbarlari va mutaxassislari bilan bevosita muloqotga kirishib, o'zlarini qiziqtirayotgan savollariga va muammolarini bartaraf etishga oid javob oldilar. Ma'lumot uchun, Respublika tovar xomashyo birjasi davlat xaridlari elektron tizimining operatori sifatida davlat xaridlari tizimida shaffoflikni oshirish va qo'shimcha qulayliklarni yaratish maqsadida 2021-yilda xarid.uzx.uz yangi yagona portalini joriy etgan. Ayni paytda mazkur portalda davlat xaridlarining barcha turlari birlashtirilgan. Shuningdek, mahsulotlarning barcha parametrlarini aks ettiruvchi tovarlar va xizmatlarning yagona milliy klassifikatori joriy etilgan.